Assalomu alaykum, azizlar. 2 may 2025 yil, mana Dekor Plus variantimiz, darvozaxona tugadi. 760 ga 350 lik joyimiz. Keyin ikkita xonamiz ham tugadi. 29 mingdan olindi, 30 mingdan usta haqi bo'ldi. 45 minggacha bor. O'sha hovuz variant qilsa, qiyinroq variantlarni qilsa, narxi o'zgaradi. Tepa qismini mana bunday fasadga ishlatadigan gipsokartonlardan yopib berdik. O'sha kvadratni chekib ketamiz. Штукатурка miz 30 mingdan bo'ldi. Qashqadaryoga bu joy. Hozir narx xonalarni ham ko'rsataman. Потолок, devor, pollari 6700 kvadrat bo'lgan joyimiz, nasib bo'lsa. Под ключ обой largacha qilib beryapmiz. Штукатурка 30, потолок 30, обой larimiz 40 mingdan qilib beryapmiz, tayin tayyorlab. Nasib bo'lsa, jarayonlarni ko'rsatamiz. Чистовой ga o'tganmiz штукатурка ni hozir мелкий bilan. Грубый bilan подправка o'tib chiqqanmiz жилка ga. Как положено, чётко mayakda chiqqan hammasi. Nasib bo'lsa, kuzatib boringlar, bitgan variantini ham ko'rsatamiz. Под ключ olingan, Qashqadaryo viloyati, Kasbi tumani, Tinchlik mahallasida, azizlar. Sog' bo'linglar, kuzatib boringlar.